Toshkent shahridagi Yo'lju texnika institutida innovatsion rivojlanish vazirligi hamkorligida arxitektura, qurilish va muqobil energetikaning hozirgi holati va rivojlanish istiqbollari mavzusida respublika ilmiy-amaliy anjumani bo'lib o'tdi. Unda mazkur sohalarning yetuk mutaxassislari, professor, o'qituvchilar hamda shu yo'nalishda tahsil olayotgan talaba yoshlar ishtirok etdi. Hozir shu haqda. Biz yashayotgan ayni 3-chi mingyillikda butun dunyoda qayta tiklanuvchi muqobil energiya, qurilish, arxitektura, dizayn sohasiga bo'lgan talab o'ta yuqori. Shu bois Koreya Respublikasining Toshkent shahridagi Yoju texnika institutida aynan mana shu yo'nalishlar bo'yicha malakali kadrlar tayyorlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu yerda tashkil etilayotgan xalqaro konferensiyalar esa talabalarga dars berishda nazariya va amaliyot uyg'unligini ta'minlab beryapti. Anjuman avvalda institutning arxitektura va shaharsozlik, energetika va amaliy san'at, mashinasozlik texnologiyasi yo'nalishlarida tahsil olayotgan talabalar o'z ijodiy ishlari ko'rgazmasini tashkil etdi. Stendlarga qo'yilgan har bir ishlanma innovatsion yechimga egaligi bilan barchada katta taassurot qoldirdi. Anjumanda asosiy e'tibor me'moriy muhitni loyihalashda zamonaviy talablarni hisobga olish, aqlli shaharlar va shunga mos texnologiyalar, infratuzilmani tashkil etishda ekotexnologiyalarni inobatga olish, turar joy, sanoat, savdo va xizmat ko'rsatish hududlarini tashkil etish, samarali qurilish materiallari va konstruksiyalarini ishlab chiqarish va ulardan foydalanish masalalariga qaratildi. Ta'lim berish jarayonida talabalarga zamonaviy texnologiyalardan, jahon talabidan kelib chiqqan holda yangi innovatsion g'oyalarni hayotga taqdim qilishga, g'oyalarni yaratishda xorijdan tashrif buyurgan pedagoglarimiz chambarchas ishlab, talabalar bilan o'quv ta'lim jarayoniga jalb etilgan. Nazariya va amaliyot dasturlari juda ham puxta reja asosida tashkil etiladi. Bunga yaqqol misol mana talabalar tomonidan bajarilgan turli loyihalarda ko'rishimiz mumkin. Har bitta loyihada talabalar o'zini innovatsion yechimlarini, bugungi zamon talabidagi yechimlarini, uni landshaft qismi bo'ladimi, dizayn, eksterior, interior har tomonlama mukammal puxta o'ylangan holda bajarishadi. Anjuman davomida shuningdek energiya resurslarini tejash, qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan oqilona foydalanish, eng muhimi sohada yechimini kutayotgan masalalar ham mutaxassis va talabalar muhokamasida bo'ldi. Shamol va quyosh batareyalarini tizimli ravishda ishlab chiqarish istiqbollari hamda uning ahamiyati aniq misollar orqali tushuntirildi. O'zaro ochiq va o'ta samimiy ruhda o'tgan anjuman so'ngida ko'rilgan dolzarb masalalarning kelgusidagi ijrosiga oid kelishuv ham imzolandi.